Shekilli shunaqada ozgina dunyoni ko'rib bo'lsa, я не знаю, I don't know, yamada kudasay deb rasali yoqib oladi obrazda bizdagilar, ayniqsa 3-4 so'm pul tushib qolsa. Amerikalik bir juda ijodkor ukamiz bor. Men bilmadim u kishi nima ishlar bilan shug'ullanadilar. Adashmasam Evel Shohmi? Meni hayotim zo'r, menda hech qanaqa muammo yo'q. Meni ko'rib havas qilinglar. Men hattoki chichmayman ham-ku. Yoki shunaqaroq profil egasi bor. Voy bismillah dedim, chunki men yaxshi insonman. Bitta videolarini ko'rib qoldim-da, gap bo'lishi mumkin bo'lgan. Musofirchilikni ham kaltagini yegan, nima deydi? Ko'p odam uni sotgan, qo'pol qilgan, itarib ham ketgan, dardni alami bor bola va katta pulni ham ko'rgan va u bola hech qachon katta pulga aldanmaydigan darajada. Men ko'rdim-da, kuzatdim bitta videolarini. Prikol qilib bitta blogerlar haqida video qilibdilar. Yangi bloger qizlar yangi mashina olganda bir-biriga "Voy o'rtoq, qara, men mashina oldim" deb Mashinangizni obzor qiling, ko'rsating deb, mayli xo'pslar uchun ko'rsataman, mana mashinam. O'rtoq, salonni hidini qara, hali ketmabdi. Shunaqa aktyorskiyda borku, u bolaga Oscar prosta berish kerak. U bola iloji bo'lsa Amerikaning qaysi shtatida ijod qilishini yoki tirikchilik qilishini bilmadim-ku. Iloji bo'lsa, meni ma'lumotlarimga ko'ra o'sha Gollivudga borish kerak. Misol uchun Gollivudga borib ijod qilsa, menimcha bironta kinolarga ham chiqib ketsa, men hayratda qolmayman. Chunki yuz mimikalari, o'zini o'xshatishi, podacha, xarizmasi juda kuchli. Xarizma degan narsa bo'ladi aktyorda yoki bir ijodkorda. Xarizmatichli inson boshqacha bo'ladi. U ozgina qiliq qilib qo'ysa ham o'ziga yarashaveradi. Bu brokoli, bu tovuqi, gruchkasi, emchagi sal chiroyliroq gaplashsa bo'lmasmikin? Qizlar ham kuzatadi-ku sizni. O'tgan yil brokoli nima deb so'rasa, men bu nima kallab turardi nimaligini bilmasdan. Sho'rva bilan oshdan yog'iga o'tmaganman. Bu yoqqa kelib olib turib brokoli, chupapi munyanya. Pachkana qilig'i ham o'ziga yarashadi, unaqa insonlarni jiddiy bo'lishi ham o'ziga yarashadi. Bitta qaraganda o'sha xarizma, shu bolada juda kuchli. Bir ko'rib qoldim, "Voy, bir balo o'rtoqlar, ikkita qiz mashina olgan bo'ladi-da, qarochi. Voy, qarama, sendan chalyapman" deb ko'rishi shunaqa o'xshatadi-da, bor gap yo'q. Bu haqiqiy ijodkor. So'kinadigan ukamiz ekan. Men so'kinaman desam, yarim yo'lda qolib ketar ekanman, ukamiz ancha olib borib kelar ekanlar. Lekin so'kinishi ham o'ziga yarashadi. Shunaqa. Yo'lda ketib turib, обязательно storiesimga men bundoq video qo'yishim kerak, и обязательно telefonim bilan o'zimni men bundoq qilib ko'rsatishim kerak. Meni hayotim zo'r, menda hech qanaqa muammo yo'q. Meni ko'rib havas qilinglar. Men hattoki chichmayman ham-ku. Mana Evel Shohmi mana yozishyapti. O'sha bola.